Assalomu alaykum bolajonlar. Sizlar bilan yana qiziqarli o'yinlar o'ynashni boshlaymiz. Bugun biz qishloqdamiz. Demak, Gulirona bilan Gulasal bugun bellashadi. Aqllilar o'yinida kim zo'r ekanligini aniqlaymiz. Tayyormizmi bolajonlar? Ha. 8-chisini boshladik. Demak, g'olib bo'lganlarni mana bu mevalar hamda o'yinchoqlarni nima qiladi? Nima qiladi? To'xtab tur Gulirona, sen biroz avval boshlarsan. To'xta, mana bular buzib tashlaylik, chunki Gulasal kechroq boshladi. Boshladik. Demak, 8-chisi mana. Mana bu. To'g'rimi? Sen qaysi mana bumi? Yaxshi. Hozircha hisob 4ga 3 ta. Oldinda Gulirano. Endi Gulasalligi birozroq nimaroq, murakkabroq. Bo'ldi. Niye? Barakalla. Demak, nima olasan? Sen ham sigirtlik yer olding, a? Bolajonlar bilan xayrlashamizmi? Xayr bolajonlar. Xayr. Barakalla.